Erimən oza yasamaydı, ben bilən başqa-başqalaq dedi, atamız ləkin ketməydi, yaşayməməyən dedi. Sizdəki erkelik energiyası barlı gücünəm, aynən eri siz bilə alaqı da yotkən. Üdə, üyə gələb, bir gün yatıb, ettəsəyə qaytib getdim. Qaytib getsəm, qaynan bilə erim barıb, aşı başqa vilayətliydə uylaşıb bəyən ayar. Aşıbkə barıb, onu üyüqə, savçılıkə barıb gəbdi. Qanaqası ki, onu izi bilə uğruşub, onu izi aybını topub, o xoqızı qıladığı odan bilən sizi münasabətiniz yaxşı buluşu mümkün. 11 yaşınızda onu izi bilən qaynanızın münasabətini bir-birini tələyətkənlərini körüyəbsiniz, doğru mu? Dəcə onu izi yanını alıb durub, onu izi qaynanası gəl, öz izi bu izi təşləniyəbsiniz, doğru mu? 11 yaşda qaynanı haqqıda qanaqayan fikir buluydu. Cabbarı və Hafizə. Siz 11 yaşlı gəpirməyin, hazır ki, bağlı 2-3 yaşlıdır telefonunu düşünüb, başa qırıb, kereyib siz manavı kəttələrdən yaxşı örgənə yəbdi. 11 yaş bağlı digəni tupoy digənə məsul. Aynən, latta çaynar, erkeylərgə, mamini, sinoçki, erkeylərgə nisbətən sizdə alergiyə bu gəlligi üçün, aynən siz onlarını qabul qılama gəlligiz üçün əm, demək siz hayatizgə aynən onasını bolası bu gən erkeyini apkeli yəbsiz. Özəm, həyat diz, əhət qəyəm, kino işlədiyəm, bu dişən orin. Assalamu aleyküm, bugünkü həyat təhlilimizdəki muamma qüydəkicə. Mücaz yaz yapdı. Assalamu aleyküm, xoqraqə, məni yaşım 22-də, min qarındaşım ki, kelim bu gəmə, qaynanəm, irimni məndən qızqanıb cəncər qılardı, küyüb, uruş çıqarardı, oddi işlərini qılməgənim üçün bakır çakır qılıb cəncər qılardı, uxləb, yotsam xam xonamgə bostırıb, kirib cəncər çıqarardı. Erim bilən ortamını buzub, məndən soğuddu. Nəticədə erim, qaynanə, kelin, muammolardan bezib, köçədən mehir oldu. Bir foxşagi iləkişib qoldu. İkidə farzandım yetim qoldu. İşim yox, aliment ber desəm, oynaşa oladı. Erimni telini. Yox, səngə pul, erin mənəki deyir. Yordan verinlər, bolalarım dadasını soraydı. Mən alimentimni erimdən sorasam, dədən nəmə qaladı, boxın deydi. Mən çarçadım, yordan verin. Aynən mənə şu muammasını yazgən qız bilən hazır təhlil ötkəzəmiz. Təhlildən məqsəd nəmə? Ştubu nəmə qılıb, qəndəy qılıb və nəmə üçün aynən bu hayatını və bu vəziyyətlərini hayatıqı tartıb ki gəlləgini bittə-bittə təhlil qılış bilən bir gələkdə yeçim dəsturunu xəm tüzəmiz. Үнді болса, башлаймыз. Хоп, ирода өзіңізді таныстырайын батарсыз. Ассаламу алейкум, яна бір мәрте. Ва алейкум ассалам. Ұстаз, жақсымысыз, сәлеметсіз бе? Рахмет. Мен сізге жазғаным, өте, мәдеде, сауалларымға жауап таба алмаймын, көп қиналдым шу күнгеше. Асаби болып қалғанмын, сәлге диққат болсам, басым ауырып, миям қысып қалатын болып қалды, ақырғы пайда. Düşündüm. Hop, endi özünüzü batafsıl tanıştırın. İsmim İrada. Yaşım 22-də. İki dəfə fərzəndim var. Hazır atam üydəməm. Çünəli. Yaxşı. Hop. İki ilçə buldu. Yaşamayəkənim gəyirim belə. Ha, iki ildən beri yaşamayəbsiz, doğru mu? Ha, orada bardı iki ildə buldu yox, ləkin iki il bu bardı yaşamayəkənim. Çünəli, endi. Hazır ki, payətdə sizinlə qiynəb birgən muammanı, mənə indi batafsıl öz izi ağzız bilən gəpirişini başlayın. Siz yazgən oku birgənin başqa bu olur, indi öz izi ağzızdən işləyəməyin. Mücazını, həyatını təhlil qılış üçün məxsus suallar birlədi və mənə şu məxsus suallar bəzən şəxsiyyət ki, təkişləyib oluşu mümkün, bəzən sizi nəzizdə kritikə qoxşa gən oluşu mümkün, məsələt nəməs yaxşı, nəməs yaman deyib durub muammanı, yeçimini. Muammanı ildizigə barışı üçün aynən mənə şunaqa suallar verişim mümkün. Bu, qarşımdəki mücazda pəs görüşməz. Yox ki, bu, məsələn, şəxsiyyə suallar verigən təqdirim deyə məqsəd şu buladı. Bunu aytışında məqsəd, çünki bəzi bir kösətugə apçı olub, qanaqası ki, həm məni içində şəxsi belirgən suallarını beymola ana qılışım ki, bu mücazda kəmsiz deyən gəplər bu gəlir üçün alınına ayt qoyab bən və mücaz şünki özü razı buygən halətdə çıxıyabdı. Doğru mu, İradə? Doğru. Yaxşı. Başlı olayın. Özüm, xoləvətçələr qıda bölüşkən, qarımdaşım gəkəlim bu gəmə, kiçikin əligimizdən qıda bölümüz deyib qoyuşkən əkən.
Bizim o'rtog'im bilan 3 yosh farqimiz bor. Quda bo'lamiz deb qo'yishgan ekan. Shu gap bilan 18 yoshimda turmushga chiqdim. Katta farzandim o'g'il. Boshida yaxshi yashardik. Yaxshi er-xotin munosabatlarimiz yaxshi edi. Keyin qaynam qizg'anardi mendan, ko'p qizg'anardi. Misol oddiy bir gaplashib, kulishib turgan bir pastda, shu kuni kechgacha men bilan urushib, har xil bahonalar topib, arzimagan ishlarimdan bahonalar topib, urushib, xullas, masal, issiq kunlarda ham dam oldirmasdi kunduzi, umuman dam oldirmasdi. Turmush o'rtog'imga vaqtim bo'lmasdi, qandaydir shu ashlarni ishi bo'lsa, mayli urushmasin deb shunaqa qilib yuraverardim. Ko'p stressga tushganimdan katta farzandim ham cherepnoy davleniya bilan tug'ilgan. O'g'limga ikki qatligimda ko'p yig'lardim, rosa ko'p ichimga solib, diqqat bo'lib ko'p yig'lardim. Noqa, oxiri qaynam aytardiki, bor ishla, ket deyverardi. Boshqa viloyatda erim boshqa viloyatda ishlardi-da. Boshqa viloyatda 15 kunda, bir oyda bir kelardi. O'g'lim bo'yimda bo'lardi endi. Aytamanda hammasini tahlil qilishingiz uchun. O'g'lim 5 oyda bo'yimda bo'lgan, ungacha keke deb turardi. Undan keyin 5 oy shu bo'yimda bo'lgandan keyin bir oyda bir 15 kunda kelsa, nimaga kelding? Pul topsang bo'lmaydimi? Falon piston deb ketkizish bor urardi. Keyin bir oyda keladigan bo'ldi. Telefonda ham gaplashmay qo'yganmiz. Boshda yaxshi gaplashib, keyin gaplashmay qo'ydik telefonda ham. Shuna qilib men ularni uyda yashavurardim. Erim bir oyda bir 2-3 kunga kelardi, ketardi. Shuna qilib orada asha qizlar bilan gaplashganini bilib qoldim. Xo'p dedim, mayli endi dedim. Farzandlarim bor dedim. Oxiri yana aynan bittasi bilan gaplashadigan bo'lib qoldi. Boshqa ko'p qizlar bilan gaplashardi. Keyin kim bilsam, men telefonini kavlardim to'g'risi. Aslidan bilib qolardim. Faqat bittasi bilan gaplashadigan bo'lib qoldi. Keyin oxiri umuman menga e'tibor bermaydigan shunaqa bo'lib qoldi erim. Sekin-sekin o'zim so'radim, o'zgarib qoldi, o'zi nima bo'ldi? Deb so'rasam, men ashunaqa bitta nikohimga bo'lganman, ashun bilan yashayapman, boshqa viloyatdan. Chidasang yasha ana deb men bilan xullascha gap talashib qoldik. Men aytdimki, mayli, yashavering, bo'lmasam ikkovimiz ham teng ko'rsangiz dedim. Degan bo'lsam, xo'p dedi. Ashi ertasi kuni yana ishlagani ketdi. Ketgan bo'lsa, bir oyda mart oyining 5-sanasida ketgan bo'lsa, keyingi oyda aprel oyini boshiga keldi. Kelgandan keyin umuman joyimizni ham alohida qilib oldi, boshqa-boshqa qilib, boshqa-boshqa yashaydigan bo'lib oldi erim. 6 oy ashna qilib boshqa-boshqa yashadik. Uni orasida asha ketgan paytda, mart oyining 5-sanasida ketgan paytda qizim bo'yimda bo'lib qolgan ekan. Aprel oyida kelgan paytda qizim bo'yimda bo'lib qolganini bilib qoldim. Keyin tug'aman dedim. Qaynamam tug'ing dedi. O'zi katta farzandim o'g'il edi. O'g'lim kiserva bilan tug'ildim. 9 oy bo'lganda qizim bo'yimda bo'lib qoldi. Keyin mayli tug'uraman dedim. Balki shu qizim shuna bo'lib sal qizim bor deb yashaydimi degani qada otam uyga kelmagan to'g'risi. Shunaqa bizda anaqa qandaydir otamdan hayqish bor shunaqa. Keyin yashavordim. Keyin qizim bo'yimda 6 oy bo'ldi. Er-xotin birga yashamayotgan, alohida yashayotganimizga ham 6 oy bo'ldi. Keyin bir kun uyimga jo'natishdi. Qaynam boring, uyingizdagilar ko'rib keling dedi-da, o'g'lim bilan kelib, ko'rib, uyga kelib, bir kun yotib, ertasiga qaytib ketdim. Qaytib ketsam, qaynam bilan erim borib, asha boshqa viloyatlikda uylashib qolgan ayol. Asetga borib, uni uyiga sovchilikka borib ketdi. Men ertasiga bir kundan keyin qaytib keldim. Qaytib kelsam, qaynam yo'q. Erim mashinasida xolam bilan erim o'zini katta xolasi, qaynam uchalasi ashinikiga borib, sovchilikka borishib ketdi. Xo'p dedim, to'g'ri tushundim, mayli endi dedim. Keyin uydagilarga aytdim. Uydagilarga aytishimdan oldin erim bilan qaynalarim borishib kelgandan keyin ashi ayol uyiga sovchilikka borishib kelgandan keyin ertasiga erim chiqib meni javob berib yubordi.
Bir borgandan keyin yashardim. 2 oycha yashadim. Orada onamga aytdim, "Aya shunaqa bo'lyapti" dedim. Men javobimni bir borgandan aytmadim, lekin oshoqqa savchilikka borib kelibdi desam, ayam chidalmadi. "Kelib nimaga yo'lni qilishasan? Men bilmabman. Umuman xotin alohida yashayotganimiz ham uydagilarga kelib aytmaganman-da. Keyin nima bo'ldi?" deb uyga oshoqqa borishdi. "Men senga ishonib berdim, qizim" deb qaynam xolavatcha bir-birini sellashatdi endi. Teng ikkalasi. "Men senga ishonib berdim, qizim" deb urishib, ashna gapirib ana qildi. "Ketasan, qo'ymayman men bu uyda xo'rlatib. Ering yashamasa nima kerak bor? Bolalaring bilan baxtolamiz o'zimiz" dedi. Degan bo'lsa, "Keyin men ketmayman, yo'q" dedim. "Erim ham o'zi yashamaydi men bilan, boshqa aloqada yotamiz, lekin ketmaydi. Yashayman men" dedi. Degan bo'lsa, "Xo'p" dedim. Endi javobim berib yuborgan edi. Nikohlatib, "Mayli, shu sababli yaxshi bo'lib ketsak, mayli o'lib ketsin, bir kun qaytadan otalarni qozg'ini topadi" dedim-da, yana qoldim. "Ayam kelmading sen" dedi-da, "Mayli endi" dedi. Keyin yana shu ahvolda yurardim. O'g'lim qornimda 7,5 oylik bo'ldi. Qizim, ikkinchi qizim qornimda 7,5 oylik bo'ldi. Keyin oxiri chidalmadim, kelibordim uyimga, xolam o'g'liga to'yganda kelibordim, kelib ashi bo'yi qaytmadim. Keyin qaynam "Kelasin, kelasin" dedi. Bormadim. U orada keyin qaynam "Keting ana uyingizga, Jamshid yashamagandan keyin palompiston" deb, "O'g'lim yashamagandan keyin" deb urushib, "Zaks qog'ozlaringizni ham tayyorlab qo'ying, ana alimentga bersangiz" deb. Ruski Brussel 80 gradusga bu yoqqa o'zgarilib oldi-da, yana ham o'zgarilib oldi. O'zi oldin ham haligi urushib, ancha-muncha ishlarimni ayib tovib, sal nima bo'lsa ham ashnaqli urushib yurardi. Keyin bir yo'la Ruski o'zgarib oldi. Keyin umuman etda men ushab turadigan narsa qolmadi. Bir yoqda o'zim homiladorman. Homiladorlikman rasa qattiq o'tadi. O'g'limda ham, qizimda ham qattiq o'tadi. Qiynaldim, qornimda qizim. Shuna bo'l uyimga kelardim. Bu qaytmadim-da, qizim dekabr oyida tug'iladigan kunini bilishib turib, erim kelib, "Ab ketaman" dedi. "Ketmayman, yarim kechasi 11:00 kelib ketmayman" dedim. Desam, xullas dadam so'kib qayda bordi. Qayda borgandan keyin qizim bittasiga o'zim kiserva, ikkinchisini ham kiserva bo'lib tug'dim. Tuqqandan keyin qaynam bu kech payt bir paytda kelib bir qator ko'rib ketdi. Shu bo'yi xabarlari yo'q, biron og'iz telefon ham so'roq qilib so'rashmaydi bolalarni ham. Hattoki keyin qizim 3 oylik bo'lganda erim keldi, qaynam qaynatalarim kelishib yashitdi deyishdi. Qaynotingiz ham bormi sizni? Ha, qaynotam ham bor. Demak, uyda karol qaynonangiz ekanda, to'g'rimi? Shunaqa. Aytgan bo'ladi. Aynan. Endi qaynatam ko'chada yuradi. Ko'p narsani bilmaydi. Endi nima desa ishonadi erkak kishi. Keyin ab ketishdi. Dadam aytdiki, "Masjidda nikohlatinglar, bo'lmaydi u" dedi. O'zi ancha yuribdi anaqda, ashu paytda ham oldin ham javobim berib yuborganda, "Bo'lmaydi u, nikohlatinglar" dedi. Deyodiki, "Domla tayyor, ab ketki anaqa qilamiz" deb oborib, keyin bir oy yashadim. Erim yana ashahvol, alohida uyda yashadik. Erimga aytdim, "Shunaqa nima bo'ldi" deb gapirsam, "Bittam men bordim, dadam hayda bordi palon piston" deb bahona qilib, "Yashamayman" deb oldi. Keyin oxiri ha, yashamasa nima nikoh o'qitgan unda? O'qitgani yo'q, nikoh o'qitmadi. Dadam nikoh o'qitdinglar dedi. Deyodiki, "Domla tayyor, ashaqda nikohlatamiz" deyishdi. Olib ketishdi meni, olib ketdi-da, nikohlatgan yo'q. Qaynatamga aytdim, betimni sudirib, qaynamga aytdim, "Nima bo'ladi" dedim. Erimga aytdim, "Nima bo'ldi" dedim. "Shunaqa ikkita bolamiz bor, mayli yashaylik endi, men ham keldim mana, xo'p" deb gapirsam, "Yo'q" deyishdi qaynam. Bir kun er xotin ekalamiz uyda tortishib qoldik, shu to'g'rida tortishib qolaydik. Qaynam kirib turib, "Nima bo'lyapti" dedi. Deyodi, erim aytdiki, "Aya, bunaqa qilib yurmasdan borin bor, yo'g'ini yo'q qilinglar" dedi. Deyodiki, "Anasizlar" dedi, "kap katta odamsizlar, ikkita bolali borib o'zinglar nikohlanib kelaveringlar" dedi. O'zimiz u paytda hali munosabatlarimiz uncha yaxshi emas, oldin ham misol 6-8 oy birga yashamagan bo'lsak, undan oldin ham u erim aslida boshqalar bilan gaplashib, biz munosabatlarimiz yaxshi emas edi. Jabrlab borib maslahatlashib nikohlanib keladigan darajada emas edi-da, sekin sekin oila bo'ladi-yu.
Aşna deb qaynam o'zingizlar nikohlanib kelaveringlar deb aşna dedi. Xullas u gapidan sen yashamaysan bo'ldi dedi-da, endi bir-birini tilini tushunishadi-yu degani. Keyin ha bo'ldi dedim. Qaynam buna deyapti, baribir erim faqat aşna qaynam gapiga kiradi-da, maslahatlashadi hamma aşna qaynam nima desa shuna qiladi. Ha bo'ldi dedim, yashamaydi ekanda dedim. Keyin ketaman uyimga dedim. Shu bo'lib sekin uydagilarim yukimi olib kelgani borishdi. Borishganda erim bir yo'la javobim berib yubordi. Uch taloqsan deb nikohlatmasdan turib, o'zi bir taloq tushgan ediki, ustiga yana uch taloqsan deb aytdi. Endi u tushganmi, tushmaganmi bilmayman-u. Ha, tushganmi, tushmagan, og'zidan chiqqandan keyin tushadi-da. Haligi nima deydi? O'zi men uni xotini bo'lmayman-u taloq tushgandan keyin. Begona ayolga taloq berganlarga bo'lib qolami, endi bilmayman, buyog'ini yo'q. Shunaqa taloq ustiga yana taloq aytibdi. Xo'p dedim, mayli dedim, yashamaydi ekan dedim. Men yashayman deb turmasdim, erim yashamayman deb turib oldi. O'zi asl ayol ham yo'q bo'lgan yo'qda, umuman asim bilan yurib qoldi. Bo'ldimi? Kino tugadimi? Aynan shu joygacha bo'ldimi? Ha, keyin erim bilan masalan hozir ham telefon qilsam, hali o'ta agressiyadaman. Ja oldim, indamasdim. Ichimga yutardim, mayli o'lib ketsin bolalarim otasi deb indamasdim. Hozir shunaqa hali jonsal anaqa noto'g'ri gapirib bo'lsam, baqirib urishib yuboradigan bo'lib qolganman telefonda. Hozir ham gaplashib o'tiribsizmi? Yo'q, aliment so'rab pul bering, bolalaringiz kami bor, masalan bog'chaga boradi bolalar. Qizim ko'p kasal bo'ladi, test tuqqanim uchun immuniteti past, shunga ko'p davolatamiz. Shunga men hadeb qaydan topaman, o'zim ishlamasam, hech aliment tushirib bering deb telefon qilsam, bermayman deydi. Keyin alimentga qonuniy berganmisiz? Qonuniy berganman, undirishmayapti. Haligi yozib bersam, pora bilan ularni og'zini yopib qo'yapti, menga bermayapti. Tushunadi. Keyin yana telefon qilsam, ashi nimasi bilan bo'ladi-da, pul yo'q senga. To'lamaydi aliment deb shunaqa deb men bilan urishadi. Ashi bilashib qolgan ayol. Bo'ldimi? Men ham urishib ketaman. Bo'ldi. Tushunadi. Xo'p, unda bo'lsa endi tahlil qilishni boshlaymiz. Qarang. Yoshligimizda va'da deb qo'ygan ekan. Boshqa qanaqasi qarindosh bo'lar deylar o'zi? Xolavatcha. Ikkita opa singildi. Qizlari quda bo'lgan. Sa uzoqroq ekanda. Shunaqa. Tushunarli. Xo'p. O'zi ham hayotingiz ahad qayim kino ishlaydigan bo'libdi, ishonavering. Tushunarsiz-da. To'g'ri. Kinoga nom ham tayyor. Xolavachchangga kelin bo'lib, yo'g'i. Xo'p. Yoshligingizda o'sha ota-onalaringiz va'da berib qo'ygan ekan, to'g'rimi? Bir-biriga. Ha. Bir-biriga va'da berib qo'ygandan keyin beda, keyin to'y bo'lyapti 18 yoshingizda, to'g'rimi? Ha. Xo'p. Ikkovlar shunda bir-biringlar bilan ko'rishib, yoqtirib tekkanmisizlar yo ikkovlar ham shu kattalar mana deb qo'ygan ekan, bo'ldi shu to'y ekan deb tega o'rganmisizlar? Qana bo'lgan o'zi? Men shunaqa bo'lganman. O'zim sodda qiz bo'lganman, bir ko'cha kirmagan qiz bo'lganman. Shu endi va'da bo'pti, to'y bo'laveradi deganman. Erimni oldin shu yaxshi ko'rgan qizi bo'lgan edi-kan. Qizlarki bo'lgani bittasini olaman deganda qaynam yo'q, ash qizga uylanasan, biz va'dalashib bo'lganmiz deb bormagan ekan savchilikka. Tushundim. Endi to'xtab turing. Eringiz sizga o'zi ma'qul kelganmi? Erim ha, menga ma'qul kelgan. Ma, sodda bo'lsangiz ham, demak, qasdo ma'noda ma'qul kelgan bo'pti. Shu kattalarning gapi ekan deb turib tekkansiz, to'g'rimi? Ma'qul kelgan lekin. Qaynonangiz. Qaynonangiz birinchi marta sizni kovlashi yoki o'sha sizga yoqmaydigan nimadir gap gapirishi nima ishdan keyin boshlangan? Birinchi marta bilmayman, eslayman, boshidan shunaqa qilganda. Qarang, sizni masalangiz katta masala, bir nechta bo'linib ketyapti. Birinchi uji yomon qaynona, yomon qaynona. Ikkinchi onasini gapidan chiqmaydigan er. Onasini gapidan chiqmaydi. Uchinchisi xiyonatkor. Mana shu 3 ta savolga javob topsak, sizda uje masalangiz polnosti razbor bo'lib, uje ha, demak shu uchun shunaqa bo'lgan ekanda degan xulosa kelib chiqadi. Demak, birinchi o'rinda qaynonadan boshlaylik, xo'p. O'g'lini nima qilib qizg'onishni boshlagan? Nimadan boshlangan bu qizg'onish? U qizg'onish kelin olishdan oldin boshlangan.
qaynami aka ukalari bo'lgan, aka ukalari xotin deydigan bo'lgan. Shuning uchun o'g'illarini yoshligidan senlar xotindan pastga kirishib ketmagin, shunaqa deb katta qilgan. Uzi erim, ukasi 3 ta o'g'ilda erim bilan. To'xtang. U narsa tushunarli. Bu yerda qaynonangiz bilan eringiz roldan olamiz. Men siz bilan gaplashyapman. Aynan siz nima uchun aynan shunaqa oilaga, shunaqa qaynonaga yoki bo'lmasam shunaqa bu onasini gapidan chiqmaydigan bolaga tegib qolganingiz bu yerda muhim. Tushunyapsizmi? Ular yoshligidan shunaqa bo'lib katta bo'laversin, mayli. Lekin siz shunaqa oilaga tushib qoldingiz, to'g'rimi? Endi aynan nimaga shu oilaga tushib qolganingiz? Mana bu tahlil bo'ladi. Mashina topsak tahlil bo'ladi. Xo'p, nimadan boshlangan? Masalan, mana o'g'lini qizg'onar deb turib, birinchi yozdingiz, boy yozganingizda, to'g'rimi? Xo'p, endi birinchi marta o'g'lini qachon, qanday qilib, nima deb qizg'ongan? Menga qaynam aytganki, 3 kunlik kelinchaligimda o'g'lim siz bilan hali ham ko'cha supurishgan chiqayaptimi degan. Keyin 3 kundan beri chiqayotgan bo'lganda erim meni oldimga. Keyin, "Ha, chiqayapti" deganman. "Billa chiqayapmiz" desam aytganki, voy, dadangiz menga bir kun zo'rqa chiqishgan, xolos suv sepishgani dedi. Shundan keyin boshlangan. O'sha gapni so'ragan paytda necha kunlik kelin bo'lgansiz? 3 kunlik kelin bo'lganman. Ashi kundan boshlab 4-chi kun erim umuman turmayam qo'ygan. Menga teskari bo'lgan. Bo'ldi. Qaynam ashi kun nimadir deganda erimga. Bo'ldi, tushunadi. Demak, hammasi o'shandan keyin boshlanib ketgan, to'g'rimi? U paytda menga u narsa tepmagan, to'g'risi. Tushundim. Haliga. Siz sodda bo'lgansiz. Nima desa aytib o'tiravergansiz. To'g'risini aytganda ham. Bu juda normal holat. Xo'p, endi onangiz. Onangiz bilan munosabatingiz qanaqa? Onangiz hayotda? Onam. Ha, hayot yaxshi onam bilan munosabat. Onangiz bilan munosabatingiz yaxshi. Yaxshi. Xo'p. Qaynonangizdagi bor sifatlar onangizda bormi? Qaysi birlaridir? Bor. Onangizni qaysi taraflarini yoqtirmaysiz? Onam hamma joyi yaxshi. Anaqasi endi fikrlash doriyasi keyin yaxshi. Onangizni qaysi taraflarini yoqtirmaysiz deyapman. Onangizni maqtab bering deyotganim yo'q. Onamni. Yoki bo'lmasam qaynonangizdagi qaysi yoqtirmagan sifatlaringiz onangizda mavjud? Mana. Qaynam bilan ikkovi ko'p joylari qaynami alohida yoqtirmaydigan sifatim bor, onamniki ham bor. Endi o'xshash sifatini ayting. Ikkovida ham shunaqa sifatlar bor. Onamniki qandaydir bilmadim, jur'atsizroqmi, shunaqami, bilmadim. O'ylab kelmagan ekanman. Bir xil, misol uchun aytaylik, qaynonangiz qizg'onchiq yoki kuykanak yoki hasadgo'y deylik. Ha. O'sha kuykanak yoki qizg'onchiqligidan yoki hasad qilganligi uchun o'g'lini sizdan qizg'onishni boshlayapti, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Xo'p, mana shu narsa sizni onangizda bormi? Yo'q, onamda yo'q, unaqa sifat yo'q. Onangizda yo'q, to'g'rimi? Xo'p, unda boya qaysi taraflarida o'sha nima bir-biriga o'xshash sifatlari bormi desam, ha dedingiz, o'sha ha deganda nimani nazarda tutdingiz aynan? Kulib turishadi, odamga muomalasi yaxshi. Deb ko'rganda, "Voy, yaxshi ayol ekan" deydi, misol. Inson. Demak, siz faqat o'sha yaxshi tomonlama aytdingiz, to'g'rimi? Yaxshi tomonini aytdim. Yomon tomonlama yo'q-a? Yoqtirmagan tomonlama yo'q-a? Onamniki yoqtirmagan tomonim qandaydir ishlashlari, misol, ishga borib, mana ko'chada yurib ishlashlari yoqmasdi menga. Tushunarli. Xo'p, endi qiynalib, misol, pul topadi, eri boqsin degan shunaqalar bo'ladi. Xo'p. Onangizni qaynonasi bo'lganmi? Ha. Katta ishida turamiz. Ha, katta ishida turasiz, to'g'rimi? Bor, hozir ham bor. Xo'p. Onangizni qaynonasi bilan munosabati qanaqa? Qaynonasi bilan yaxshi emas. Yaxshi emas. Buam. Xo'p. Darsni davom etting. Xo'p, yaxshi emas. Xo'p, ya'ni yaxshi emas. Yomon ko'radi. Buam ayam yomon ko'radi. Ayiz yomon ko'radi. Xo'p. Lekin buam urushib ana qiladi, ayam indamaydi.
indamaydi, qo'yaver, mayli yoshi kattada qo'yaver deydi. Biror endi o'tib ketganda gapirgan paytlari bo'ladi-yu, lekin ko'p paytda o'ta anaqa bo'lsa ham indamaydi onam. Xo'p. Onangiz indamasligi sizga yoqadimi? Yo'q. Balki bizni achchig'imiz kelib ketadi. Men ham achchig'im kelib ketadi. Nimaga unadingiz ayamga? Hamma xizmatingizni qilyapti-yu. Bitta kelin bo'lsa shunchalik bo'ladi-da. Boshqalarni kelinlar qilmaydi. Bitta gapingizni qaytarmasa deb biz urushib ketamiz. Men urushib ketaman. Nimaga? Onam indamaydi-da, o'zini himoya qilmaydi. Onangiz indamasligi. Xo'p, nima onangizga shunda nezashto tashlanadimi? Buvingiz? Buva deysiz-da, to'g'rimi? Hozir onangizni qaynonasini buva deysizmi? Ha, buva deyman. Aha, xo'p. Shunda nezashto onangizga tashlanib, ya'ni sababsiz tashlanib, boshqa narsa qiladimi shunda? Qanday? Sabab qo'yishadimi? Yoki onangizni o'zini aybini bo'yniga qo'yib turib, ana qiladimi, nima qiladi? Misol, onam hamma, masalan, bizning uyimiz katta eshik, hamma ishga ulgurishga harakat qiladi-da, ashimda ham ancha-muncha challa joy, manaqa ishlar qolib ketsa, bir pasda aybini topib, ash tomondan urushib ketaveradi. Keyin biz himoya qilamiz. Ha, himoya qilasiz, xo'p. Lekin bitta, qancha? Xo'p, demak, onangizni aybini topsa, siz onangizni himoya qilasiz, to'g'rimi? Ha. Xo'p, o'sha himoya qilishingiz qachondan boshlangan? Qiz bolaligimdan boshlangan. Qiz bolaligingizdan boshlangan, to'g'rimi? Ha. Xo'p, necha yoshlaringizdan boshlangan shunda? Maktabda o'qib yurgan paytimizda. Hozir aniq eslamayman, asl balog'at ketib qolasiz va shunaqa paytda uzr gaplar yo'qmi, shuna bo'lib qolganda. Nolib e'tibor bermasdim. Xo'p, o'zi buvingiz bilan munosabatingiz qanaqa o'zingizga? Buvam bilan yaxshi. Yaxshi. Qanaqasiga onangizni bilan urushib, onangizni aybini topib va hokazo qiladigan odam bilan sizning munosabatingiz yaxshi bo'lishi mumkin? Misol, menday gaplashib, choy ichib o'tirgan paytimizda gaplashib o'tiraveramiz, lekin oxirida urushib qolamiz. To'g'ri gap so'zlari yoqmaydi ama. Xo'p, endi o'tirishimiz ham bor, gaplashib. Onangiz buvingiz haqida nima degan? Nimalar derdi yoki o'sha mana kichkina mahallangizda nimalar derdi? Tushunmaydi. Bir misol, ammalarim bor, bir pasda ammalarimga gapirib, ana qilib qarashtirib, ammalar ham kelib urushib biz bilan, ayam bilan bizgacha tashlanib shuna qilishadi. Yoshligimizda, deyapsiz-ku, to'g'rimi? Ha. O'sha yoshligimizda deganda necha yoshingizni nazarda tutyapsiz? 11 yoshda. 11 yoshlarda, to'g'rimi? Demak, shunda nima? Bu yerda buvingiz nima qilardi? Onangizni kovlab kamiga boshqalarga ham qayirib berarmidi? Ha, shuna qilardi. Onangiz buvingiz haqida nimalar derdi yoshlik mahallingizda? O'sha kichkina, o'sha 6, 7 o'sha nima deb esingizni tanigan paytlaringizda nima derdi? Buvam haqida. Kavlaydi, bir pasda shu yoshligida bo'lgan, kelinchakligida bo'lgan anaqalarini aytib berardi. Ha, to'xtang. Ashu kelinchakligida bo'lgan anaqalarini aytdim menga endi. O'sha anaqalar deganingizni so'z bilan ayting. Kelinchakligida? Nimalar bo'lgan ekan o'sha anaqalar? Kelinchakligida ammam bo'lgan, unda turmushga chiqmagan bo'lgan, yoshi kattaroq o'tirib qolganman bo'lgan, eng kenja farzandi bo'lgan. O'sham ashu nima bilan solishtirardi. Keyin hamma, misol, yoshi kattayu bitta uyda turgandan keyin birga-birga misol o'rganadi deb ham onam bilan birga ish qildirmasdi. Misol, ayam o'zi xamirlarni qilqam yo'qdi qilib yasab tayyor qilib qo'ygan paytda bitta o't yoqtirmasdi ekanamda. Hattoki o'zi o't yoqib beraymi deb chiqsa ham ammam, buvamni o'zi yo'q, o'zi yaxsin, tinsin deb, shunaqa qilib non tinsin deb ashuna qilib kirgizib yuborib, ammamga ish qildirmay shunaqa qiladi ekan. Tushunarli. O'shalarni aytib berarmidi? Xo'p. Ha, shunaqa gaplarni aytardi. Solishtirardi yana. Kim bilan solishtirardi? Ammam bilan. Yo'q, ammam bilan solishtirmasdi, ishni teng qildirmasdi ekan, shunaqa. Aha, xo'p. Ammalarim kelib urushib ketadi. Har xil mana bahonalar qilib,
eringni sen qo'lga olib olgansan, shunday qilib, shu gaplarni Oh, ham buvam oh, oh, to'xtay, yetkazardi. to'xtay, to'xtay. Mana shu gapni boshqatdan ayting, shu kadrni boshqatdan qaytaring. Ha, shunaqa eringni sen qo'lga olib olgansan deb. Nima uchun bunaqa derdi ekan? Dadam endi oilasini deganda, biz bolalarimiz degan, bolalarim, oilam degan. Xo'p, eringni sen qo'lga olgansan degan gapni ammangiz aytayaptimi, buyingiz aytayaptimi? Buvam aytadi. Ammam ham aytadi, ammalarim ham aytishadi. Xo'p, keyinchi? Keyin shu? Xo'p. Shu gaplarni aytib bergan, to'g'rimi? Ha. Xo'p. O'zi qaray mana, oilada nechta farzandsizlar? 3ta. 3ta farzand. Xo'p, nechta o'g'il, nechta qiz? Men katta qizman, mendan keyin ukam bor, keyin singlim bor. 2ta qiz, 1ta o'g'il. Xo'p. Onangiz sizga homiladorlik vaqti qanaqa o'tgan ekan? Tashqi ko'zi og'ir o'tgan, bunaqa oshtoqcha, ovqatlar, bu narsalar yemasdi, faqat bunaqa bo'rka yerdi ekan. Bo'rkan ham bor, bunaqa yerdi ekan. Faqat shunaqa yerdi. Yo'q, o'sha mana sizga homilador vaqtida qaynanasi bilan munosabati qanaqa bo'lgan ekan? Qaynanasi bilan ashiq, hozirga berganlarimda qaynanasi bilan. Ha, ana. Demak, e'tibor bering. Sizga homilador vaqtida ham shunaqa bo'lganmikan? Ha. Aspatda ham shunaqa edi. Tushunarli. Endi sizga onangiz shu narsalarni aytib berganda, shu gaplarni aytib berganda, kelinlik paytimda u qilardi, kelinlik paytimda bu qilardi deganda, siz demak esingizni tanigan mahal bo'lgansiz, to'g'rimi? Xo'p, shunda necha yoshlaringiz? Paytda kattaroq, bunaqa. Bo'ydoq paytim edi. Ha, hech qanaqada hozirgi o'zi hozirgi haligi nima deydi, onangiz yonidan olgan mahallingizda 11 yosh bo'lyapsiz. Siz undan ham yoshroq paytingizda aytib bergan bo'lish kerak-ku. Bilmadim, bu yog'ini eslayman. Bo'pti, keling, 11 yoshli Irodaga men savol beraman. Siz o'sha savolga javobni 11 yoshli Iroda bo'lib javob berasiz. Iroda qaynona kim va qanaqa bo'ladi? Qaynona onadek bo'ladi. Men qaynamga onam qanday bo'lsa shunday munosabat qilaman. Menga to'xtab turing, siz meni hozir savolimni tushunmayapsiz. Men savolimga to'g'ri javob bering deganim yo'q. 11 yoshingizda onangiz bilan qaynanangizning munosabatini bir-birini talayotganini ko'ryapsiz, to'g'rimi? Daji onangizni yonini olib turib, onangizni qaynonasiga, o'zingizni buyingizga tashlanyapsiz, to'g'rimi? Men shu qizga savol beryapman, shu Irodaga savol beryapman. Iroda, qaynona kim va qanday bo'ladi deyapman. Qaynaga men onamdek ko'rsam qaynami deyapman. To'xtang, hozir nimaga siz qaynam deb hozir yana qaynanangiz gapga olyapsiz? Savolingiz tushunaverdi-ku. Voy. Men 11 yoshli mahallingizdagi tushunchangizdan kelib chiqqan holatda qaynona haqidagi tasavvuringiz, tushunchangiz qanaqa bo'lgan deyapman. 11 yoshimda qizg'anchiq bo'ladi degan tushuncha bo'lganda. Ha, yana. Yana davom eting, xo'p, yana. Qizg'anchiq bo'ladi yana. O'g'lim men bilan yaxshi bo'lsa, qaynani. Voy, nimaga yana qaynaniga qaynanangiz ketyapsiz? Men tushunmayapman sizni. Siz 11 yosh Iroda bo'lib gapiring deyapman. Uji odamlar uji yomon chaynaldi, shu qizni yozishni boshladi. Savolni tushunyapsizmi, yo'qmi siz? Tushundim. Tushunib turib, nimaga bo'lmasam yana qaynamni deb qaynangizga qaratib olyapsiz? Mana mayda uji bittasi tushunib yozib bo'ldi. Demak, bolalikdagi travmalar keyingi hayotiga ta'sir qilar ekan deb yozib bo'ldi mana. Nima? Ha. Demayapti-da u yoshligimdagi. Voy. Siz o'sha yoshligingizda o'zingizni buyingizga, onangizni achkisi bilan qaragansiz. Aynan o'shandan kelib chiqqan holatda buyingiz qanaqa onangizga qaynona bo'lgan bo'lsa, demak qaynona xuddi shunaqa qizg'onchiq, kovlaydigan, arzimagan ishdan ayib topadigan, u qiladigan, bu qiladigan bo'ladi degan ustanovkani joylashtirib bo'lgansiz ongingizga. Tushunyapsizmi? To'g'ri. Voy, malades. Men mashini tushuntirish uchun men sizga o'sha savolni berdim. Tushuntirishdan maqsad shu edi. Buvam qanday bo'lsa qaynam xuddi shunaqada. Ha, ana malades, qarsaklar. Bir xil ekan. Bir xil. Ko'rdingizmi? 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 Vot. Xalq, ey xalq, ko'rdinglarmi? Bu yerda tasodif degan narsa bo'layaptimi mana? O'zingizlar aytinglar endi. Nimadir muammo bo'lsa, nima deydi?
Xudodan mana boyada mana bitta opa yozgandi, mana indamadi, mana endi indiyman mana. Allohga ishonish kerak, tamom. O'zi erga tegishdan oldin dindorni top deyish kerak. Xo'p, dindorni top tegmayaptimi? Demak, dindorni top tegish ham bu dasturiga oid bo'ladi. Top tegolmasa ham dasturi qanaqa bo'ladi. 11 yoshda qaynana haqida qanaqa ham fikr bo'laydi? Jabborova Hafiza, siz 11 yoshda gapirmang. Hozirgi bola 2-3 yoshida telefonni tushunib boshqa qilib, kerak bo'lsa manovi kattalardan yaxshi o'rganyapti. 11 yosh bola degani tupoy degani emas-ku. Tushundingizmi endi? Ha. O'zim ham onamga ko'p aytardim. Vot, endi savol. Nimaga aynan siz onangizdan bu gaplarni eshitgansiz va nimaga bu yuz yomon ko'rgansiz? Bu endi 11 yoshingizga borib qadalmaydi. Bu hali ichiga to'lib ketardi. Onangizni sizga homilador bo'lgan vaqtiga borib qadaladi. Kelinlik vaqtimda dedimi? Katta farzandsizmi? Qaynanasiga bo'lgan jamiki ichigi yutganlarini hammasi nafrat bo'lib sizni onangizga yozilavergan qaynana shunaqa bo'ladi. Qaynona unaqa bo'ladi, qaynona bunaqa bo'ladi degan. Tushuntira oldimmi? Ha. Demak, masalaning ildizi sizni 11 yoshingizga ham emas, balkim onangiz sizga homilador bo'lgan vaqtida uji sizga bergan informatsiyasidan kelib chiqqan holatda shunaqa bo'lyapti. Mana boya aytganimdek, men sizga aytdim boya. Sizni qaynonangiz o'g'lini qanaqa tarbiya qilgani bilan meni ishim yo'q. Muhimi, aynan nima uchun siz shunaqa oilaga kelin bo'lib qolganingiz bu yerda tahlil qilinish kerak dedim, to'g'rimi? Ha. Ana. Tushuntira oldimmi? Ha. Unda yoshligimizdan unashtirib qo'yilganichi unda. Yoshligingizdan unashtirib qo'yilgani? Ha. Xo'p. Yoshligingizdan unashtirib qo'ygan bo'lsa ham, siz bu jarohatni ona qornida olib olyapsiz-ku. O'zim qaynonam qanaqa bo'lishini o'zim tortib kelaman ekan hayotimga. Albatta, ona qornidan boshlanib keladi. Hali bu masalani bitta anaqasi. Endi hozir nima qilish kerak edi? Men nima qilish kerakligi haqida gap ketmayapti bu yerda. Biz tahlil qilyapmiz. Biz sizga kasalligingizga tashxis qo'yapmiz. Nima uchun sizni tomog'ingiz og'rib qolganini yoki nima uchun sizni oshqozoningiz og'rib qolganini tahlil qilyapman. Hali lecheniya emas, lecheni yozmadim sizga. Xo'p, bu birinchi masala. Demak, yomon qaynona masalasi tugadi, to'g'rimi? Ha. Endi keyingi bu yerda ko'rib chiqiladigan narsa bu. Xo'p, xullas yomon qaynonani qanaqa qilib hayotingizga olib kelganingizni tushunib oldingiz? Ha, tushundim. Bo'ldi. Xo'p, demak, keyingi narsa bu onasini o'g'li. Ya'ni mamini sinochik. To'g'rimi? Ha. Onasini. Erizni qaysi taraflarini yoqtirmaysiz? Erimi arazlab olishlari bor. Gapirsam indamaydi. Arazlaydi. Ko'p bir pasta sal narsaga men o'zim bilmay qolaman qayda arazlaganini. Arazlashyapmaydi. Keyin boshida qandaydir yoqmaganda. A? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi boshida? Ash to'ydan keyin qandaydir bir nima? To'ydan keyinmi, to'ydan oldinmi? To'ydan keyin. To'ydan oldin yoqqan. To'ydan oldin yoqqan. To'ydan keyin aynan nimasi yoqmagan? To'ydan keyin ash arazlab olishlari, keyin qanaqa arazlaydi? Gapirmay bo'ladi. Gapirmay? Gapirmay qo'yadi. Indamaydi, gapirsam ham gapirmay qo'yadi. Nima ona bo'ldi kin deb keyin tushunmasdim-da, u qaynotam ham shunaqa bo'lgan ekan. O, hali nima deydi? Genda bor deydi mana shunaqa. Siz gen penni qo'ying, bu yerda gen haqida gap ketmayapti. Hozir endi chuqurlashganda keyingi ko'rib chiqiladigan masala, siz nima uchun mamining sinochkiga teyib oldingiz? Nimaga tars, men erkakman, men aytganim bo'ladi, men qaror qabul qilaman. Nimaga siz ona bu yerda bostirib kiryapsiz? Tushunmayapman. Bu qiz bola bilan yo bir yashashga qo'ymayapsiz, yo boshqa qilmayapsiz deb ochiq-oydin gapiradigan erkakki tayyormaganingiz endi tahlil bo'lyapti. Oilada, o'zingizlar oilada nechta farzand? 3 ta dedingiz. Nechta o'g'il, nechta qiz edi? Siz kattasiz. Men kattasman. Mendan keyin ukam bor, keyin singlim bor. Bo'ldi, tushundim. Endi, men sizdan keyin ukangiz bor ekan. Ukangiz bilan o'rtangizda masofa necha yosh?
2 yosh. 2 yosh, to'g'rimi? Ha. Xo'p, ukingiz bilan munosabatingiz qanaqa o'zi? Ukam bilan yaxshi. Yaxshimi yo a'lo darajada hamma yo'q cho'tkimi? A'lo desa ham bo'ladi. Ja, endi opa singilimda bir u o'g'il bola, men qiz bo'laman. Ja, unaqa kirishib ketmaymiz, lekin bir opa singukadek gaplashamiz. Uka-uka qilib, opa-opa qilib gaplashamiz. Sizni podeshka qiladimi? Ha, podeshka qiladi. Xo'p, endi qarang. Ota-onangiz kimga ko'proq e'tibor qaratishgan? Sizgami, ukingizgami? Ukamni ko'proq yaxshi ko'rishgan. Ukingizni ko'proq yaxshi ko'rishgan. Xo'p, qanaqa qilib yaxshi ko'rishgan ukingizni? O'g'il bola deb. O'zi men katta farzandman, lekin dadam katta farzandini o'g'il bo'lishini xohlagan ekan. A, malades. Tushundingizmi? Xo'p, mana dadangiz katta farzandni o'g'il bola deb xohlagan, to'g'rimi? O'g'il bo'lishingizni xohlagan. Xo'p. A buni o'zingizni betingizga aytganmi yoki chetdan eshitganmisiz? Onam aytgan. Nima degan? Seni o'g'il qiz tug'ilganingda qandaydir xafa bo'lganga o'xshagan, lekin yo'q, katta farzand bo'lgansan, qiz bo'lsang ham yaxshi-yu. Xo'p. Bu sizga qanchalik ta'sir qilgan bu gapni eshitish? Men o'g'il bola bo'lib tug'ilishim kerak ekan. Katta farzand bo'lganimda men uylar solib, o'zim tug'illardim, mashina berardim dadamga. Shunaqa Rossiyaga ketardim, bunaqa yurmasdim degan aqallar o'y xayollar o'tardi. Xo'p, o'g'il bola bo'lganingizda nima qanaqa o'g'il bola bo'lardingiz masalan? O'g'il bola bo'lganimda jahlimda qo'rqmas, kuchli naqamas, o'rtacha misol. Hammadan qo'rqmaydigan emas, qo'rqoq emas, o'rtadagi shunaqa o'g'il bola bo'lardim. Xo'p. Nimalar qilgan bo'lardingiz? Bu paytgacha uylar solib, yaxshi qilgan bo'lardim. Yaxshi qilgan bo'la, xo'p, o'sha uylarni solib, yaxshi qilib, do'ndirib olish sizga nima beradi? Ota-ona xursand bo'ladi, katta farzand o'g'il bo'lganda shunaqa narsa kutgan. Ota-ona xursand bo'ladi, ishyo. Xo'p, shu dalshi, xursandchilik. Ota-onangiz xursand bo'ladi, xo'p, yana-chi? Yana. Baribir ayol kishiga qiyin-da, oson emas. Xo'p, ayol to'xtab turing, stop. Faqat pul topadi. Xo'p, ayol kishining nimasi qiyin? Ayol kishi tug'adi, bola boqadi, bitta uyda o'tiradi, erkak kishi ko'chada yuradi. Xo'p. Pul topadi. Ayol kishi tug'adi, bola boqadi deyapsiz. Xo'p. Nima bo'pti? Buni nimasi yomon? Bilmayman, uyda o'tirib qolish yoqmaydi-da menga. Ha, uyda o'tirib qolish yoqmaydi. Uyda o'tirib qolishni nimasi yoqmaydi? Hali fikrlash doirasi kengaymaydi. Uyda o'tirsa bitta naqada qotib qoladi. Uyda o'tirgan ayol fikrlash doirasi kengaymaydi, qotib qoladi bitta joyda degan fikr o'zi qayerdan kelib chiqyapti? Onam o'zi ishlagan, ko'chada yurgan, fikrlash doirasi kengda. Misol bir nimani maslahat so'rasak ham, shuni maslahat beradi, shuni qilsak ashish zo'r bo'lib ketadi. Xo'p, mana onangiz ko'chada yurgan ekan, nima onangiz ko'chada yurgan bo'lsa, men ko'chada yura olmayman, men uyda qamalib olganman, o'sa olmayman degan fikr qayerdan kelib chiqqan sizga? Qo'shnilarimiz shunaqa. Qo'shnilarimiz? Qo'shnilarimiz ishlamaydiganlar bor, qo'shnilarimiz. Xo'p. Shulardan bo'lsa kerak, misol xolam bor, bitta xolam bor. Tushunarli. Ha. Shunaqa ishlamaydi, uyda o'tiradi, chinmi? Deydi shunaqa. Endi to'xtatdim, men o'g'il bola bo'lib o'sha bir narsalar qilib Rossiyaga bordingiz, bosh chaqirdingiz, hamma yoqni qoyillatdingiz. Xo'p, bu nima beradi sizga? Zavq beradi. Zavq beradi. O'sha zavqning orqasida nima turibdi? Isbotlash turadi. No, to'xtang, stop. Nimani isbotlash? O'g'il bo'lib tug'ildim. Xo'p. Xo'p, o'g'il bola bo'lgani uchun? Ha? O'g'il kitgani vatan. Xo'p. Baribir o'g'il bolani vazifasi boshqa, qiz bola chiqib. Shundam isbotladingiz, nima, nimani isbotladingiz? O'g'il bola bo'lganida nima deydi? Xo'p, ukangiz isbotlab bo'ldimi? Ukam mendan kichkina, ha, o'qiyapti, ishga kirdi. Xo'p, isbotladimi? Nimani isbotladi ukangiz? O'g'il bola o'g'il bolaligini isbotlash nima? Men tushunmayapman. Nasuna. O'g'il bolaligimni isbotlagan bo'lardim, deyapsiz. O'g'il bolaligimni isbotlagan bo'lar. Qanaqa tushunay buni? Endi o'g'il bo'lib tug'ilsa, o'g'il bola yaxshi-yu, baribir qiz boladan ko'ra balatroq ko'riladi. Ha, ha, xo'p. Keyinchi nimaga balatroq ko'riladi? Jamiyatda ham shunaqa-yu. Xo'p. Demak, sizga balatda turish yoqadi, to'g'rimi? Nimadi? Demak, sizda balandda turish yoqadimi? Ha, shunaqa. O'sha balandda turish sizga nima beradi o'zi? Balandda turish. Ha. Aqlli bo'ladi, misol. Xo'p, yana aqlli bo'ladi, plus, yana
Qandaydir bizning-da shu erkak kishining o'rni baladda. Xo'p, aqlli bo'ladi, plus yana. Aqlli bo'ladi. Ko'chaga chiqib ishlaydi, ko'cha ko'rib, misol, zavqlanib yuradi. Xo'p, ko'cha ko'radi yana. Qiyinchilik ko'rmaydi, uyda o'tirib olib, bola baqib, boshqa qilib. O'zi qiyinchilik siz uchun nima? Idishlarga ko'mish, to'g'rimi? Yo'q, idish masalanda men, xo'p, nima o'sha qiyinchilik? Aytingchi, qiyinchilik ko'rmaydi deyapsiz. Nima erkak kishi ko'chada prosta shunchaki cho'ntakka qo'lini solib yursa, u oson shunda pul kelib qoladimi? Qanaqa tushunyapsiz hozir? Bilmadim, menda shunaqa narsa bor. Ha, ana bu qiyinchilik ko'rmaydi va hokazo deyapsiz, to'g'rimi? Ha. Ha. Endi xo'p, unda nimaga hamma o'g'il bola shunaqa emas? Siz o'ylagandek. Nimaga hamma o'g'il bola qoillatib yormayapti hamayon? Onam asli o'g'il bola tug'ilmagansan degani tushundir balki. Meni o'g'il kichikkani tushundir. Xo'p, endi e'tibor bering. Qanaqa o'g'il bolani vobshe hurmat qilmaysiz? Bunaqa suyulib gapiradigan, tarbiyasi yaxshi emas bolalar yoqtirmayman. Umuman o'z erkak kishini yoqtirmayman. Xo'p, erkak kishini nima uchun yoqtirmaysiz? Nimasini yoqtirmaysiz? Men uchun bunda jiddiy turish kerak erkak kishi. Jiddiy turib, misol bir romantikani o'zim xayol qilib, bunaqa, nima deydi? Yaxshi ko'raman-u, lekin menga shunaqa munosabat qilsa, yoqtirmayman. Aha, xo'p. Menga xuddi paxta qo'yib turganga o'xshab, shunaqa o'xshab tuyuladi. Aha. Tushunarli. Xo'p. Yana qanaqa bolalarni yoqtirmaysiz? Latta chaynalarni ham yoqtirmaysizmi? Ha. Ha. Ha deganingiz boshqacha chiqdi. Demak, nimanidir anglab qoldingiz shu joyda. To'g'ri. Ha, ayting endi. Men aytmasdan o'zingizda eshita qani. Erim shunaq. Ha, ana. Demak, nima bo'lyapti? Aynan latta chaynar erkaklarga maminni sinochki. Erkaklarga nisbatan sizda allergiya bo'lganligi uchun aynan siz ularni qabul qila olmaganligingiz uchun ham demak siz hayotingizga aynan onasini bolasi bo'lgan erkakni olib kelyapsiz. Tushunyapsizmi? Ha, yana haligi boshidagi aytgan masalamga qaytamiz. U onasi qanaqa tarbiyalagani menga qizig'i yo'q. Sizni qaynonangiz o'zi asli tay tugi bilan shunaqa bo'lsa, menga qizig'i yo'q. Menga qizig'i joyi aynan siz nima qanday qilib, nima uchun shunaqa oilaga turmushga chiqib qoldingiz. Tushundingizmi? Ha. Vot, mana bu yerda nima ha debdi tirjayib yordingiz, demak, o'zi tushundingiz. Endi hali bu to'liq tugigani yo'q. 70% tugada, 70% uji qolganini 30% qil, ya'ni keyingisini 100% qilish uchun yana bitta narsaga aniqlik kiritib olishim kerak-da. Dadangiz onangizga xiyonat qilmagan, to'g'rimi? Yo'q, unaqa yurib, boshqa qilmagan-u, lekin bir safar eshitib qolganman, bitta ayol bilan gaplashayotganini, jonday kulib gaplashgan, aslida eshitib qolganman. Qaytib unaqa narsasini dema, onam ham shikoyat qilmagan. Aha. Xo'p. Demak, hech kim shikoyat qilmagan, to'g'rimi? Yo'q, onam o'tirdi, hech ham dadam unaqa xiyonat qilgan, boshqa qilgan deb yomonlab buna gapirmaydi. Xo'p, xiyonatkor qarindoshlaringiz va hokazolar bo'lganmi? Yo'q. Ha, xolami eri bo'lgan, aslida ayam deb gapirardi. Nima deb gapirardi? Xolang farzandli bo'lishmagan ular, xolam eri bepusht bo'lgan, lekin shu darajada ham yashirgan xolam. Bepusht farzandsiz bo'lsa ham lekin xolam eri yaxshi gapirib, misol meni erimga o'xshab gapirmay qo'yib, boshqaga yaxshi gapir, menga yaxshi gapirmay unaqamagan. Xotiniga ham yaxshi gapirib, misol hurmatini joyiga qo'yib, sizlab gapirardi, asog'ini yaxshi qilganu, lekin yurardi. Tushunarli. Xolami ota-onasi bor, meni buvam bilan opog'im shularda ham hurmat qilib, yaxshi gapirib, shunaqa qilardi. Tushunarli. Lekin xiyonatni ko'p qilardi, deyarli har kuni. Bu sizga qanchalik ta'sir qilardi? Qattiq ta'sir qilardi. Voy, meni ham erim shuna bu sochilgan, tuba qildim deb, duolarimni ham asnada surardim, yaxshi uchrasin deb. Ha, ana. Ta'sir qilgan? Ta'sir qilgan, to'g'rimi? Lekin bu 100% ta'sir emas. Qarang. Xiyonat. Xiyonatning birinchi sababi o'sha xolangizning eri deylik, ha? Ha. Xolangizning eri. Ikkinchi sababi o'zingizga xiyonat. O'ziga xiyonat. O'ziga xiyonat degani nima desa,
siz o'zligingizga o'zligingiz xiyonat qilib bo'lgansiz. Ya'ni o'zingizni ayolligingizga, ayol bo'lib dunyoga kelib, erkak bo'lib yashashni xohlagansiz. Tushunyapsizmi? To'g'ri. Vot, endi bundan ham sizga og'riqlisini aytaman. Yarmingiz ayol, yarmingiz erkak bo'lgan holatda e'tibor bering. Erkak bo'lgan holatda siz ayol kabi baxtli bo'lishni xohlayapsiz. Hali aytadi-yu, matematikaga ham to'g'ri kelmayapti-yu bu, dedi-yu. O'zingiz bilan o'zingiz olishyapsiz. Hali bir taraf bo'lmasdan, bir taraf bo'lmasdan, yo ayol yoki erkak bo'lmasdan nima qilyapsiz? Qana, men ayolman, qara meni figuram bor, boshqa bor. Bola tuqqanman va hokazo desa ruh aytadi. Yo men, yo bari erkak bo'lgani yaxshi bari bir. Qara ayol bo'lib bunday qilib qiynalib yuribsan, bolaga qarayapsan, boshqa bo'lyapsan. Yo men erkakman men deyapti. Ruh bilan tana bir-birini ikki tomonga tortganligi uchun siz ham hayotingiz rosa o'yin bo'lavergan o'rtada. Tushunyapsizmi? Aynan sizdagi erkaklik energiyasi borligi uchun ham aynan eringiz siz bilan alohida yotgan. Buni haligi eringiz o'zi spetsialni bilib ana qilmagan, siz o'zingiz anglamagan holatda itaravergansiz. Tushuntira oldimmi? Ha, men asl nima boshqa ayolni nikohlab olganman. Endi menga ashna deb aytganda, aslida unaqa ham bo'lmagan, yurgan. Ha, xo'p, yurgan bo'ladi. Ashna bilan yashayapman. Xo'p, menga aytgan. Ha, xo'p, e'tibor bering endi. Demak, nima bo'lgan taqdirda ham baribir muhimi bu yerda joy alohida bo'layaptimi? Endi sizga men undan ham yomonini aytib beraman. Ajrim. Ajrim, e'tibor bering. Agar men erkak kishi bo'ladigan bo'lsam, deyapsiz, men erkin bo'laman, xohlagan ishimni qilaman, biroq menga xo'jayinlik qilmaydi, boshqa qilmaydi va hokazo, deyapsiz, to'g'rimi? Ya'ni bir so'z bilan aytganda, erkin inson bo'lardim, deyapsiz, to'g'rimi? Qarsaklar, siz erkin insonsiz. Onyostiz sizga erkinlikni olib kelib berdi, faqatgina ajrim orqali. Mana. Mana. Erkin, erkin inson, erkinlik energiyasiga to'liq insonga, demak, eringiz nimaga sizga aliment berish kerak endi? E'tibor bering mana, bu yog'i ham bor, mana. Tushundingizmi? Demak, siz o'zingiz mana ayol bo'lib ko'rina olmayapsiz degani, tushunyapsizmi? Va aynan ayol bo'lib ko'rinmaslikni o'zi sizga yoqyapti. Siz o'zingizni go'yoki erkakdek his qilib yashayapsiz va erkakdek his qilib yashashni o'zi sizga zavq beryapti. Tushundingizmi? Figuramdan shunaqa erkakka o'xshab, sal semirib erkaklashib ketyapman, to'g'ri. Assalomu alaykum. Vot. Figuram ham shunaqa, mana yelka qismi chiqyapti. Ana, ko'ryapsizmi? Semirsam tuyog'im bilan semiryapman-da. Vot. Assalomu alaykum. Ko'rdingizmi? Hurmatli jabrlanuvchi Irodaxon. Demak, hech narsa o'z-o'zidan bekordan bekorga sodir bo'lib qolmasligini angladingizmi? Menga aynan shu narsa kerak-da. Hozir endi shunda onam aytib bergan gaplar bo'yicha men ongim ssenariy paydo bo'lib, shuni hayotimga keltirdim. Yo'q, o'zi onasi aytmagan taqdirda ham homilador vaqtida kirib bo'lgan. Uni ishlash kerakmi endi? Konechno, hozir men sizni operatsiya qiladigan tochkalaringizni aytib qo'ydim degani. Demak, ishlash kerak, mayli men sizga bir yo'li tashxis qo'yib beraman. Demak, birinchi ota-ona bilan bo'lgan munosabat, ota-ona bilan bo'lgan munosabat. Hali dadamga anaqa emasman deb ham aytib ketdingiz, hali uni men kovlamadim, lekin baribir ishlash kerak. Bo'lgan munosabat. Ota bilan ham ishlash kerak, to'g'ri. Keyingisi o'ziga nisbatan munosabat, o'ziga munosabat. Erkaklik energiyasi. Erkaklikdan keyingisi erkaklarga nisbatan munosabat qabul qila olmaslik. Erkaklarni qabul qila olmaslik. Er bilan munosabat. Er bilan. Keyingisi qaynona. Xo'p, keyingisi o'ziga nisbatan baho vabshe past. Shuning uchun eringizga qayta-qayta yalinavergansiz. O'ziga baho past. Demak, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta. 7 ta siyamiz. 7 ta holatga qarab 8 ta. Achinarli holat emas bu yerda. Naprot bu yerda savolga javob olib yengilladingizmi, Iroda? Ha. Misol uchun endi masalan aytaylik, qaynonangizni ham, eringizni ham yomon ko'rib, ulardan nafratlanishingiz
mantiqqa zidda shuncha narsani anglab turib, misol shuncha narsani bildingiz, tushundingiz misol uchun. Hamma narsa o'zingizdan kelayotganini bilib turib, kimdandir endi nafratlansiz, bu g'alati, o'zingizga ziyonda. To'g'ri. A, endi bularni siz anglamasdan, yechmasdan eringiz bilan ham yasholmaysiz, boshqa yerga ham tega olmaysiz. Agar boshqa yerga tegadigan bo'lsangiz, u er bundan ham battar bo'lib chiqadi. Bu hali qo'rqitish emas, boshqa emas. Men holatingizni tahlil qilib chiqqandan keyin aytayapman buni. Sababi hammasi turibdi. Tushundingizmi? Kechirish kerak, kechirish kerak deyishardim. Qanday kechiradi menga shuncha qilganlarimdan keyin? Mana oddiy misol, o'zingiz mana qaynonangizga nisbatan nafratingiz ancha ko'tarilganini his qildingizmi? Ha. Вот. Ko'tarildi. Xo'p, yaxshi. O'zimdan ekan. Unda endi bugungi bo'lib o'tgan tahlil haqidagi fikrlaringiz qanday bo'ladi deb o'ylovdingiz? Qanday bo'ldi? Shu haqida o'zingizning fikrlaringizni bo'lishing. Xayrlashdan oldin. Men oldin ham tahlillaringizni kuzatib borardim. Rosa qiziqqanman. Zo'r bo'ladi. To'xtang mana to'xtang. Ana oldin ham tahlillaringizni eshitib borardim, kuzatib borardim dedingiz-ku. Ana misol uchun kimlardir savolga javob bera olmasa, siz ham dadiqib jahlingiz chiqib ketarmidi? To'g'ri. Ha, endi o'sha odamni o'rniga siz kelganingizda sizda ham shunaqa to'xtalish bo'ldimi? Shuni haligi nima deb ichingizdan mana qanday narsa o'tdimi? Boshqalarning ustidan kulardim, rostdan men ham hozir topolmay qolyapman-ku degan narsa o'tdimi? O'tdi. O'zim ana bo'lib ketdim, xijolat bo'ldim. Aha. Ezvordi o'zi ham, voy, tezroq gapirsa bo'lmaydimi deb o'tdi. Da. Xo'p. Davom eting. Xo'p, tahlillarni eshitib kelardingiz. Tahlillarni eshitib kelardim. Zo'r bo'lardi. Menga rosa yoqqan. Kullikka yozilmoqchi ham bo'ldim. Ali. Shuning uchun ham aliment so'rardim-da. Bu tomondan ali 3 kishi o'qib, anavicha imkoniyat yo'q. Shu tushsa-yu menga shu tomondan kelsa-yu yozilsam, olsam shuni deganiga ichimdan g'ulg'ula kelaverardi. Bir qandaydir xudoga aytgan joyim bormi? Shu kunga to'g'ri keldi. Oldim, xudoga shukr. Yengilladim. Qaynam ham kechirdim hisobda. Tahlildan nima kutdingiz, nima oldingiz? Tahlillar javob savollarim rosa ko'p g'ug'um yemda aylanib yuraverar. Nimaga unaqa bo'ldi degan savollarimga javob oldim ko'piga. Zo'r. Demak, qoniqarli bo'ldimi? Zo'r, qoniqarli emas. Yaxshi, zo'r bo'ldi. Zo'r. Rahmat. Yaxshi. Xo'p, xudo xolasa endi bu yog'ini ham ishlab olish nasib qilsin. Harakatingizni qiling. Xudo xolasa. Bu yerda aniq-taniq ko'rsatib berdim. Shunaqa. Rahmat, ishlaringizga omad bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'p. Rahmat. Xo'p. YouTube a'zolari, endi mana bu tugagandan keyin endi alohida bitta-bitta savol-javob qilishga o'tamiz. Mana bu yerda kuzatuvchilar turibdi. Mashinalar bilan bitta ovozli suhbat qilib savol-javob qilamiz. Agar bu anaqa sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, tahlilda qatnashish, kuzatib borish qiziq bo'ladigan bo'lsa, vaqtida bizni Telegram kanalimizga a'zo bo'ling. Telegram kanalimiz opisaniyada turibdi. Tohirjon esa yoki bo'lmasam Telegramga kirib turib Tohirjon Esonovni qidirib bersangiz, katta Telegram kanal chiqib keladi va tahlil bo'ladigan kuni o'sha kanalga ham reklamani tashlaymiz. Mana bu reklama demak, to'g'rirog'i mana shu tahlil bo'lib o'tadigan kanalning linkini tashlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xo'p, agar siz bu tahlilni bir chekidan boshidan oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, demak, hayotdagi hech qaysi voqea, hech qaysi yomon insonlar o'zi bizni hayotimizga kirib kelmasligini tushunib yetdingiz. Albatta, demak, muammo bormi? Albatta, uni yechimi ham bor. Agar siz o'zingizning muammolaringizni batafsil bartaraf qilib, o'zingiz xohlagan baxtli hayotga erishishni xohlasangiz, birinchi o'rinda ishni konsultatsiyadan boshlang. Konsultatsiyaga yozilish uchun mana bu ko'rsatilgan raqamlarga telefon qiling yoki Telegramdan yozing. Sizga meni yordamim tegib, hayotingiz yaxshi bo'lishiga hissamni qo'sha olsam, men faqatgina bundan xursandman. Omon bo'ling.